Xo'p, biz hozir toolbar instrumentlar bilan, ya'ni Photoshop instrumentlari bilan tanishib chiqamiz, ya'ni toolbar. Biz ochganimizda mana bunday holatda ochilishi mumkin. Yangi Photoshop o'rnatib ochganimiz mana shunaqa holatda chiqishi mumkin. Va biz window oynasiga kiramiz va toolsni yoqib qo'yamiz. Mana shunda chiqadi toolbar, ya'ni mana bu yerda har xil mana chiqib turibdi. Buni xohlagan tomonimizga olishimiz mumkin yoki mana bu yerda bo'lib qolishi mumkin yoki buni bu yerga qo'yib olishimiz mumkin. O'zimizga moslab har xil qilib olishimiz mumkin. Yo bo'lmasa mana buni toolbarni bu tomonga ko'chirishimiz mumkin. Ularni bu tomonga olishimiz mumkin. Xohlagancha qilishimiz mumkin. Misol qilmoqchi bo'lsam, mana paragraf bo'limiga kerak emas. X qilib yo'qotib yuborsam ham bo'ladi. Brushlar ham kerak emas. Close. Sichqonchani o'ng tugmasini close. Close. Hozircha bizga bular kerak emas. Close qilib turamiz. Mana close qilib olishimiz mumkin. Xo'p, endi bizga kerakli bo'ladiganlar Windowsdan birinchi o'rinda Layers yoqamiz. Garage Clash effect. Layers yoqamiz. Character yoqamiz. Character bilan Properties birlekan. Properties demak bo'lamiz. Mana paragraf demak bo'lamiz. History demak bo'lamiz. Va bizga yana kerak bo'ladigan brush va adjustment. Bizga kerak bo'ladiganlar mana shular. Xo'p, mana properties deb qolamiz, character deb qo'yamiz. Xo'p, history nima kerak bizda? Misol uchun brushni olamizda har xil qilib chizyapmiz. Yoki rectanglelarni chizyapmiz. Mana bu yerda historyda mana ko'rishimiz mumkin. Biz nima qilganlarimiz ko'rinib turibdi. Delete qilishimiz ham mumkin bu narsalar. Yoki garage klaviatura Ctrl Z bilan ortga qaytishimiz mumkin. Ya bo'lmasa faylda editda mana Ctrl Z. Shuni qilib o'chirishimiz mumkin. Xo'p, modulga keladigan bo'lsak, modul ya'ni V. Garage klavishi V bo'ladi. Ya'ni bu sizlarga tushuntirish uchun shunaqa qilib olyapman. Xo'p, mana shunaqa bo'ladigan bo'lsa, ya'ni mana alt select aniq bo'lsa, mana buni to'rtburchagimizni bu bilan to'g'rilab beryapti. Bu to'rtburchagimizni bu bilan to'g'rilab beryapti. Ya'ni alt select aniq bo'lsa, shu tanlaganimizni misol yonidagi bilan to'g'rilab beradi. O'chik bo'lsa faqatgina bitta o'zinigina ushlashi mumkin. Ya'ni bu modulning vazifasi surish, ya'ni bitta obyektni ikkinchi obyektga suramiz. Misol kesib turib, u o'yindan bu o'yinga olib, ya'ni ko'chirish. Bu yoqdan bu yoqqa rasmlarimiz yoki boshqa narsalarni ko'chirishdan iborat modul. Xo'p, endi ortga qaytarib qo'yamiz. Xo'p, keyingi instrumentimiz o'zini tepasiga bosinglar, u nima qilishligini o'sha mana ko'rsatib ham beradi. Rectangle to'rtburchak. Mishkan tomonga o'sha chiqadi, ya'ni M, buni garage klavishi M ekan. Misol qiladigan modulda turgan bo'lsam, klaviaturani M da bossak,
Mana shu rektanglni bu kesadi, shunga o'tib qoladi mana. Kesib beradi bu. Xo'p. Mana kesib berish mumkin. Xo'p, hozir endi biz rasm oladigan bo'lsak, ya'ni xo'p, rasm tashlashni ko'rsak, xo'p, mana bu rasmlarni olib uchalasini belgilab turib, shunday Photoshopga olib kirib tashlasak ham bo'ladi. Tashlasak ham bo'ladi. Ya bo'lmasam bu yerdan, ya'ni Filesga kirib, Open'dan cheklash, Ctrl O open qilib turib, qayerda joylashgan bo'lsa o'sha rasmimizni tanlab olishimiz mumkin. Xo'p, menda hujjatlarda новая папка deydi. Xo'p, mana rasmlarni ko'rishimiz. Xo'p, mana bu rasmni oladigan bo'lsak, mana OK'ni bossak tushadi. Xo'p, yo bo'lmasam mana shu ikkala rasmni olamizda. Mana bu, ya'ni tepasiga tashlaymiz mana. Biz plyus chiqyaptimi, tashlaymiz. OK qilamiz. Shu tushdi. Uchinchi rasmimizni mana olib bu yerga tashlasak, yangi oynaga tashlamaydi. O'sha oynaga tashlab qo'yadi, ya'ni rasmni ustiga tashlab qo'yadi. Shuning uchun biz rasm tashlayotganimizda e'tiborli bo'lib, mana plyus chiqib shuga tashlashimiz kerak. Yangi oynaga alohida o'tib beradi. Xo'p, bu rasm keladigan bo'lsak, xo'p, mana hozir modulda turibmiz. Endi garaj clash endi bosganimizda shu turbucha kesadigan toolga o'tadi. Ya'ni mana kesdik, mana har bir toolni o'zini nastroykalari bor bosganimiz mana. Ya'ni bu yerda chiqarib beryapti. Mana Ctrl J ni bossak, J da mana bizga kesib beradi, ko'rishimiz mumkin. Ya bo'lmasam bu yerda ellips bor, ya'ni tumaloq qilib kesishimiz mumkin. Ctrl J. Ctrl J ni bosganimizda rectangle yangi chiqib qolibdi mana. Ctrl J. Xo'p, mana ko'rishimiz mumkin, mana holatda kesib berdi. Xo'p, endi nima qilamiz? Mana tumaloq qilganimizda, misol, ya'ni biz mana bu toshni ham qo'shmoqchimiz. Bunda turbuchaga o'tsak, mana turbuchaga kesdikmi? Bizga mana bu tosh ham kerak, buni qo'shmoqchimiz. Mana bu yerda qo'shish bor, ya'ni ikkita belgilaganimiz qo'shimiz bor. Mana shuni bosamizda, mana deganimizda bizga qo'shib beradi. Yoki mana bunday. Yoki aksincha mana bu ayriydi, ya'ni bizga mana bu yerga kerak emas. Shuni qilamiz, o'rsak bizni ayirib yuboradi, ya'ni kesib yuboradi. Xo'p. Keyingimiz lasso. Bu nima qiladi? Bu ham yuqoridagi to'g'rimizga o'xshab kesadi. Ya'ni ruchkada qanday chizsa, bu ham xuddi shunga o'xshab, faqat ruchka chizsangiz mishkada ruchka singari chizaveramiz. Yana Ctrl J qilsak, bizga kesib beradi. Mana ko'rishimiz mumkin. Xo'p, bunda ham yuqoriga o'xshab, buni ham qo'shmoqchi bo'lsak, qo'shamiz yoki aksincha bu yerdan ayirib olishimiz mumkin. Xo'p.
Buni, короче, klavish L ekan.